Shamollaganmisiz, masjidlarga bormang. Jamoat namozlaridan tiyiling. Koronavirus tarqalishining oldini olish uchun Qozog'iston va Tojikistonda diniy mas'ullar odamlarga ana shunday tavsiyalar bilan chiqishgan. O'zbekiston ilova qolgan bir markaziy Osiyo davlatida hozircha rasman koronavirus holati qayd etilmagan. Shu bois ularni bunga nima undagani sababi ma'lum emas. Xabarlarga ko'ra, diniy mas'ullar imom xatiblarning bu kabi da'vatlari oddiy aholi tomonidan bir xilda qarshi olinmayotir. Xuddi shu kabi manzarada bu kabi xabarlarga munosabatini so'rab BBC O'zbek xizmati Qirg'izistondan yetakchi ulamo Sodiq Qori Kamoliddinga murojaat qildi. Bismillahirrohmanirrohim. So'zni Rasulullohning davrlaridan boshlasak, Islom yangi yer yuziga nashr bo'lib payg'ambar orqali Qur'oni Karimni oyatlari orqali musulmonlarga dinni tushuntirib shunday qilingan davr 1450 yildan oshiqroq vaqtdan beri musulmonlarning hayotida har xil ishlar bo'ldi. Tasodifiy voqealar bo'ldi, vabo kasalliklari tarqadi. Ayniqsa Rasululloh davrlarida ham Madina munavvarida va boshqa ko'pgina islom yurtlarida vabo tarqadi. Ana shunday vaqtlarda ham musulmonlarni masjidda jamoat bilan namoz o'qishligidan hech kim qaytargan emas. Avvalo musulmonlar tahorat bilan hamma yo'llarini yuvib, tozalab, Allohdan yaxshi bir umidlar bilan, yaxshi niyatlar bilan masjidga to'planib kelib, jamoat namozini tezlikda o'qishadi-yu, duolarni qilib tarqashadi. Bunda ham ruhiy tozalanish, ham ruhiy quvvat paydo bo'ladi. Ruhiy quvvat paydo bo'lgandan keyin u tashqaridan kelgan kasallarga o'z-o'zidan organizmda, kishini, insonni tanasida qarshi kurashish paydo bo'ladi. Buni hamma yaxshi biladi. Endi hozirgi holatimizda shu imom xatiblarimiz, o'sha doktorlarimiz, tabiblarimiz bilan birgalikda maslahat qilingan holda musulmonlarni shu kasallikni yuqtirmaslik, shu kasallikdan ehtiyot bo'lishlik choralarini ko'rishlik, masjidlarda ham jamoat bo'lib to'plangan vaqtlarda bir-birlari bilan quchoqlashib ko'rishmaslik, o'rtada ozgina bir masofa bo'lishligi va iloji bo'lsa shu juma namozlarida va jamoat namozlarida o'sha niqoblarni taqib olishlik, shundan har holda oilada ham, masjidda ham, jamoat joylarida ham, bozorlarda ham, hamma joylarda ehtiyot bo'lishlik va ehtiyot choralarini ko'rishlikni o'sha jamoatlarga aytib tushuntirib turishlik kerak. Bilaks, o'sha jamoat masjidlaridan va juma namozlaridan yaxshi unumlik foydalanish kerak. O'sha muftiylar, diniy xodimlar, imom xatiblar shu jamoatga mana shu kasallikni paydo bo'lganligini va butun dunyoga tarqalib borayotganligini, buni ehtiyot bo'lishlik kerakligi va ehtiyot choralarini ko'rishligini har jumada, har jamoatda takrorlab aytib, shunday bir quchoqlashib ko'rishmanglar, niqob taqinglar, ehtiyot bo'linglar qilib gapirib turishligi bu man qilingandan ko'ra bu afzalroq natija beradi deb o'ylayman. Saqlanganni Alloh saqlaydi deyiladi-yu. Tuyani yaxshilab bog'lagin, undan keyin Allohga tavakkal qilgin degan payg'ambarimizning ulug' so'zlari bor. O'z-o'zidan tavakkal qilib qo'yib ham bo'lmaydi. O'sha ehtiyot choralarini ko'rib, undan keyin Allohga tavakkal qilinadi, Allohdan so'raladi mana shu kasalliklardan amonda saqlashligini.